uch xonali kvartirani puliga to'rt xonali yangi qurilgan hovlimizni sotilyapti. Videomizni oxirigacha ko'rsanglar, uyimizni narxini ham aytib o'tib ketaman. Uyimiz Toshkent tumani, Keles Abdurahmonov mahallasida joylashgan. Orientirimiz 32-chi maktab bo'ldi. Uyimiz 1.8 sotix 4 ta xonadan iborat. Hozir men sizlarga kiruvishimizdan boshlab uyimizni planirovkasini ko'rsatib o'taman. Bu yerda kiruvish darvoza xonamizda joylashgan. Bitta katta mashina uchun joy ajratilgan. Kirishimiz bilan o'ng tomonimizda yashil zonamizda joylashgan. Bu yerda bo'lsa hovlimiz uchun sanuzilimiz joylashgan. Binoyimiz pishgan g'ishtdan ko'tarilgan. Uyimizni devorlari ko'rib turganingizdek oq suvdan, oq shpaklovkadan chiqqan hovlimiz stashka bo'lgan. Uyimizda gaz, svet, suv hamma sharoitlari bor. Kanalizatsiyani o'rniga bo'lsa 2 ta kolodez qilingan. Uyimizning oshxonasi va sanuzillariga alohida qilingan. Binoyimizning tom qismi sifatli qurilish mollari bilan yopilgan. Hozir endi men sizlarga binoyimizning ichiga kirib, xonalarini ko'rsatib o'taman. Binoyimizga kirishimiz bilan koridorimiz joylashgan. Hamma xonalarimizga faqat mana shu koridor orqali kiriladi. Uyimiz chiroyli qilib ta'mirlangan, devorlarimizga sifatli mo'yishchi abo'ylar yopishtirilgan. Binoyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonimizda oshxonamiz joylashgan. Mana shu oshxonamizdan o'zida bemalol ovqat tayyorlab va oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysangiz bo'ladi. Uyimizning yuragi bo'lgan katolimiz aynan oshxonamizni o'zida joylashgan. Bu yerda bo'lsa iliq polli regulyatorlarini ko'rishingiz mumkin. Uyimizning pol qismiga chiroyli qilib laminat sanuzillarimizdagi bo'lsa kafel ishlatilgan, to'liq iliq pol o'rnatilgan. Bu yerda bo'lsa yotoqxonamiz joylashgan. Bu xonamizning oynasi oldi hovlimizga qaragan. Uyimizning hamma xonalarida ko'zni charchatmaydigan yorqin rangli ishlatilgan. Bu yerda zalimiz joylashgan. Bu xonamizning oynasi orqa hovliga qaragan, kichkina orqa hovli qilingan, havo aylanib turishi va xonalarga yorug'lik kirishi uchun qilingan. Uyimizning hamma xonalarida chiroyli eshiklar va sifatli romlarni ko'rishingiz mumkin. Bu yerda ham spalniyamiz joylashgan, detska spalniya uchun mo'ljallangan. Bu yerda bo'lsa obshiy sanuzilimiz joylashgan. Sanuzillarimizga hozir aytib o'tganimdek chiroyli qilib kafel ishlatilgan. Bu yerda ham spalniyamiz joylashgan. Uy egalari bu uyimizni $75,000 deyishyapti. Yana kelishadigan azgincha joy bor ekan. Bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Telefon raqamlarini yozib qoldiramiz. Uyimizga yoqqan bo'lsa like bosinglar. Shunaqa arzon narxda yangi hovli qidirgan do'stingizga bu videoyimizni yuborib qo'yinglar.